Assalomu alaykum aziz muxlislar, yoshlar radio kanalida siz kutgan uchrashuv loyihasi, uning taqdimoti bilan men dastur muallifi Zulfiya Fayzullayevaman. Muxlislarimizga yana bir bor ta'kidlab o'tmoqchiman. Siz sevgan, siz kutgan uchrashuv loyihasi endi seshanba kuni mana shunday 15:15 dan 16 gacha efirga uzatiladi. Azizlar, biz telefon raqamlarimizni eslatib o'taman. 71 kodi bilan 233 80 70 286 32 25. Bugun mehmonimiz kim ekan deb o'ylab turganingiz tabiiy azizlar. Bugun biz ajoyib qo'shiqlari bilan muxlislarimizning ko'ngliga joy topishga harakat qilayotgan Kamron Kumushni taklif qildik azizlar. Ularning ustozlari siz tanigan, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Bobur Bobomurod bo'ladilar. Bilasizlar, ajoyib qo'shiqlar, ajoyib she'rlar muallifi va mana shunday ajoyib shogirdlarning ham ustozlari. Avvalo studiyamizda sizni xush ko'rdik deyman. Sizlarni xush ko'rdik. Va alaykum assalom. Kamron Kumush. Kumushni muxlislarimiz avval ham taklif qilganimizni bilishadi. Bugun endi mana shu 2025-yilning oxiridan Kamron bilan Kumush mana shunday birgalikda ijodni davom ettirmoqchi. Endi hozir sekin suhbatlardan bilib olamiz. Qarang, alohida ijro etish bir qo'shiqni u boshqa narsa. Endi ikkita o'sha ovoz bir-biriga uyg'unlikda, hamjihatlikda, jo'r ovoz ham deymiz-da endi, deymi, to'g'rimi? Endi o'zbekcha qilib aytganda, lekin duet qo'shiq aytishni ham o'ziga yarasha ham mas'uliyati, ham zavqi bor. To'g'rimi? Bu sizlarda qanday bo'lyapti? Mana hozir ko'p bo'lmadi birgalikda ijod qilib kelayotganlaringizga. Mana Kamronni ham ovozlarida mana eshitdim. Kumush, mana ajoyib ovozingiz bor. Endi sizlarga mana shu ustozlaringiz shunaqa oq fotiha beribdilar. Xudo xolasa ustozlarning yo'lini bersin deymiz. Ilohim qo'shiqlaringiz shunaqa hit bo'lsin. Muxlislar sizlarni o'sha eng go'zal davralariga chorlasin. Dam olish paytlarida Kamron bilan Kumushni eshitaylik deb eshitib yuraylik biza ham. Qanaqa bo'lyapti endi ijodlar, ha? Yaxshi, zo'r ketyapti. Yaxshimi? Kumush oldin bitta o'zim edim. Endi Kamron bilan zerikmayapmiz. Hamma narsani Kumush ikki tomoni bor-da. Bitta o'zingiz aytganda siz o'zingizni o'zingiz boshqarasiz. Albatta. Endi she'ringizga qaraysiz. Mana hozir ham biroz xirgoyi qilganlaringizda endi siz ko'zlaringiz Kamronni ko'ziga beixtiyor ovozlarini eshitishingiz kerak. Bo'lmasam birgalikda ijro bo'lmaydi, Kamron. Shunaqa. To'g'ri, albatta duet ijrochilarni ham yutuq ham kamchilik tomonlari bor. Ikki tomoni bor haqiqatda. Albatta yutuq tomoni bu nima deydi, xalqning e'tiboriga tezroq tushish bu, ya'ni nima deydi, guruh to'lib turadi. Misolda ham o'g'il bola ham qiz bola ovoz bu uyg'un bo'ladi. Bu odamning qulog'iga, ijrochining qulog'iga juda ham bir yoqimli eshitiladi. Qo'shiqlar ham boshqacha chiroyli chiqadi. Mengami deb o'ylabman. To'g'ri, demak hammaga shunday. Endi kamchilik tomonlariga kelsak, uni sekin bartaraf etib kelishib ishlayapmiz. Haqiqatda o'sha jonli efirlarda sahnaga chiqib borishimizda, bir-birimizga bo'layotgan xarakterimizda qaysi joyga men Kumushga qaragan vaqtda Kumush o'zi baza qilib ijro qilayotgan bo'ladi-da. O'rganib qolganlar. Sekin-sekin xudo xolasa anaqa kamchiliklarni bartaraf etib. Albatta, bu tajribalar asosida hammasi o'z o'rniga tushadi. Ishonchim komil. Uning uchun yana ham ko'proq ishlash kerak, to'g'rimi? Aytishadi-yu, sifat bu tajriba deyishadi. Albatta. Sifat bu tajribada. Tajriba qanchalik darajada oshaversa, sifat ham shuncha chiroyli, go'zal bo'ladi. Salomat bo'ling. Azizlar, bu siz kutgan uchrashuv loyihasi. Bugungi mehmonlarimiz yodingizda qolsin, Kamron Kumush. Ularning bugun mana shu dasturimizga ilk bor tashrifi, lekin men hozir aytdim, sizlar yangi qo'shiqlaringizni yarataveringizlar, bizlar esa taklif qilishdan charchamaylik dedik, chunki bizga yangi qo'shiqlar kerak, yangi ijrolar kerak va albatta bunday suhbatlar ijodkorlarga rag'bat beradi, ilhom beradi. To'g'rimi? Aziz muxlis, sizlarga yana bir sirni aytay. Bugun mana shu mehmonlarimiz Kamron Kumush Sevdik degan qo'shiqlarni premyera qilishga kelibdilar. Mana ajoyib qo'shiq. Bundan tashqari bizni tinglab turgan muxlislarimiz sevgi nimaligini, muhabbat nimaligini, u yuraklarni qanday o'ziga oshiqta qilishini va bu tuyg'u hech qachon asrlar osha ham hech qachon eskirmasligini yaxshi bilishadi va u yosh ham tanlamaydi.
Albatta. Qisqacha jonli ijro mana shu sevdik qo'shig'idan va muxlislarimiz uchun ularning o'sha haqiqiy ovozlarini ham biz bugun ko'rsatib qo'ymoqchimiz. Chunki siz kutgan uchrashuv loyihasiga biz faqat iste'dodlarni taklif qilamiz azizlar. Siz ishonchingiz hosil bo'lsin. Bundan tashqari tahrir bizni hay'at a'zolarimiz ham bor. Sayyoraxon Mahmudova boshchiligida mana rejissyorimiz juda ham san'atni yaxshi tushunadilar. Ovozi o'sha juda ham yaxshi ilg'aydilar. Hozir demak jonli ijro Kamron va Kumushdan. Marhamat. Albatta. Aha. Devona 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 bo'lib sevdik. Parvona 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 bo'lib sevdik. Afsona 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 bo'lib sevdik. Giryona hayrona bo'lib sevdik. Salomat bo'linglar. Mana bu olqishlarimiz ham sizlarga eshitilmayotgandir, lekin bizni muxlislarimiz tinglashyapti. Bu olqishlarimiz sizlar uchun azizlar. Bizda qo'ng'iroqlar bor ekan. Bu siz kutgan uchrashuv loyihasi. Bizni shu paytgacha muxlislarimiz dushanba kuni mana shu vaqtlarda tinglashayotgandi. Endi o'rganamiz seshanba kuni. Demak, navbatdagi muxlisimiz. Marhamat. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli bu. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Marhamat. Tanishamiz. Kun xayrli bo'lsa, vijdondan ibodat ayaman. Juda ham yaxshi. Kamronjon, Kumushxon. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Vijdondan sizlarga qaynoq salomlar bilan ibodat ayaman, o'g'lim. Juda ham xursandmiz. Marhamat. Savolingiz, ayajon? Savolim yo'q, ovozlariga kuy tegmasin, ijodlariga ijod qo'shilsin, hech qachon ovozlari xiralashmasin. Baland cho'qqilarni egallashlariga umidim, ishonchim komil. Juda ham yaxshi duet ekanlar. Ovozlariga kuy tegmasin, o'zlariga kuy tegmasin. Alloh sizlarga hech qachon tushmasinlar. Rahmat. Katta rahmat ayajon, salomat bo'ling. Rahmat. Oltin olma duo ol deyishadi. Ayniqsa mana shunday yo'l boshida turganlar, ijodni endi birgalikda boshlaganlar uchun bunday duolar ham juda ham kerak. Azizlar, agar yana qo'ng'iroqlar bo'lsa, ularni ham tinglaymiz. Alo, assalomu alaykum. Assalom. Hurmatli suxandon, ana bugungi boshlab yuborgan kunlaringiz xayrli fayzli bo'lsin deb shamsiddin, men Buxoro viloyatidan ana bugungi tashrif etilgan mehmonlarga ham assalomu alaykum deyman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hormanglar, yaxshiliklar, yaxshi. Rahmat. Marhamat Shamsiddin aka. Sizlarga shunday bitta savolim bermoqchi edim. Savolim shunday iboratki, siz ikkalangiz shu qo'shiqlarni har doim birgalikda kuylaysizmi? Kuylash davrida qo'shiqlarni o'zlaringiz ham o'z mualliflik she'rlaringizdan foydalanasizlarmi? Shu haqida oydinlik kiritib o'tsangiz, yana keyingi san'at ishlaringizga va rejalaringizga ulkan zafar. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Biz dastur avvalida ham aytdik, Kamron bilan Kumushni ustozlari Bobur Bomomurod. Albatta, bundan tashqari mana hozir Sedik qo'shig'ini muallifi haqida ham bir og'iz gapirib yuboringizlar. Mana muxlislarimizga savollar tug'iladi. Albatta, savol uchun katta rahmat, e'tibor uchun rahmat. Bugungi taronamiz, ya'ni Sevdik taronamiz, matn muallifi shoir opamiz Mavluda Imomnazarova va qolaversa kompozitor akamiz Fazliddin Rahmonov. Va endi sahna ortida juda ham ko'p ijodkorlarimiz bor, ustida ishlagan xonandalarimiz bor, aranjirovchilarimiz bor, sayqal beruvchilar bor. Ularni barchalariga minnatdorchilik bildiramiz va akamning savollariga bu bizning mualliflik qo'shig'imiz. Hozir aytib o'tdilar, o'zingizlar mualliflik qo'shig'inglar bormi degan, menimcha yangi kirib kelgan efirga. Mualliflik qo'shig'imiz va bizni kuzatishda davom etsangiz, bir qator yana qo'shiqlarimiz, mualliflik qo'shiqlari davom etadi chiqishda. Salomat bo'ling. Yana muxlislarimiz bor ekan. Marhamat, eshitamiz. Alo. Bu siz kutgan uchrashuv loyihasi. Marhamat. Assalomu alaykum, xayrli kun hammaga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qashqadaryo viloyati Dehqon tumanidan Jasur bo'laman. Juda ham yaxshi Jasur. Marhamat. Savolingiz. Savol ikkita xonandaga, duet xonandalarga savolim bor edi. Sizlarni birinchi marta eshitdim. Oldin eshitmagan ekanman sizlarni. Ijodlaringizga omad tilayman. Ustozlarga yo'lni bersin sizlarga. Sizlarni yaqindan tanishmoqchiman. Sizlar qayerdansizlar?
qanday kirib kelgansizlar san'atga, o'zlaringiz haqida yaqindan ma'lumot bersa olasiz, shuni so'ramoqchi edim. Salomat bo'ling, Jasurbek. Juda yaxshi savolni berdingiz. Rostdan ham san'atkorni elga tanitadigan muxlis bo'ladi. Albatta. Muxlis. Shuning uchun ham muxlislarga quloq solamiz, ularni eshitamiz. Qarang, muxlis shunchalik qiziqyaptilar sizlarning ijodlaringizga va o'sha hayotlaringizga, ularning tug'ilgan joyi. Chunki biz ba'zi hududlarni shunaqa deymiz, o'sha san'atkorlar eli deymiz-ku. O'sha juda san'atni yaxshi ko'radigan insonlar tug'iladigan joy bo'ladi. Marhamat, o'zlaringiz haqingizda. Marhamat. Savol uchun kattakon rahmat. Misol o'zimni aytadigan bo'lsam, kichkinaligimdan qo'shiq aytganman. 11-12 yoshimda san'atga kirib kelganman va musiqa maktablarida o'qiganman. Hozirda ham o'qiyapmiz, o'qib talabamiz va yakkaxon ijod qilganmiz oldin. Alohida ijod qilganmiz. Keyin nima deydi? Duet bo'ldik mana. Bu Bobur akaning maslahatlari bilan bo'ldimi yoki o'zlaringiz tashabbus ko'rsatdilaringizmi? Yo'q, biz bitta konsertda alohida ishtirok etganmiz. Unda o'zim alohida qo'shiq aytib yurardim. Keyin davom eting. Siz ayting. U konsertda alohida chiqishimiz bor edi va Kumushxon o'zlarini ijrolarini sahnada ijro qildilar va men ijro qilgan vaqtda o'sha ustozimiz Bobur aka zalda tomoshabinlar qatorida bor edilar va meni telefonlariga kameraga olganlarda keyin tungi payt istoriyaga qo'ydilar meni. Keyin keladi endi misol Instagramga keldi, keyin ustoz rahmat deb nima qildimda, keyin undan oldin sahnada men konsertga taklif qilgan ustozim aytdilar, Kamron, ko'rdingizmi, sizni Bobur aka syomka qildilar, e'tibor bergan bo'lsangizlar. Jiddiy qabul qilishganda edi. Keyin yo'q dedim, balki nimadir anaqa planlar, rejalar bordir, bir gaplashib ko'ramiz dedilar. Xo'p dedim. Keyin konsert tugadi, ustoz bilan gaplashdik. Ustoz shunaqa bir siz bilan ijodiy bir hamkorlik qilsak, bir takliflar bor edi. Endi duet anaqa rejada yo'q edi bizda. Ustozimiz takliflari. Ustoz takliflari bo'ldi. Keyin bir kunni belgilab, ustoz vaqtlariga qarab belgilab ko'rishib oldik. O'sha hozir eng oxirida aytamiz o'sha qo'shiqni sal ijro qilib ko'rdilar. Ovozlari yaxshi tushyapti, bir-birlarining kelinglar, bir chiroyli bir loyiha qilsak degan fikr bo'ldi va o'z-o'zidan boshlanib ketdi. Akamiz savollariga javob, biz Kamron Kumush duetimiz yaqinda tashkil etildi. Albatta hali bir oycha bo'lmadi. Nasib etsa yangi qo'shiqlar kuzatib boraversangiz taqdim etamiz. Nima deydi? Hali yangi tug'ilgan chaqaloq bo'ladi-yu. Biz endi tug'ildik deydi-ku, shu paytgacha kam qayerda o'sha tug'ilgan joylarni ham aytishsin deyaptilar. Toshkent shahrida tug'ilganman. Siz-chi? Biz Jasur akam bilan Zemdek ekanmiz. Men Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridanman. Juda ham yaxshi. Endi Bobur aka ham san'atni ichida, shou biznesda, baribir ko'pchilik san'atkorlar bilan birga ishlaganlari uchun baribir taxmin qilganlarda sizni ovozingizni eshitib Kumushga tushadi deb, chunki Kumushda anchadan beri ular bilan birga ishlab yurdi desak, Kumush to'g'rimi? Ha. Men uchun duet bo'lish surpriz bo'ldi. Yo'q, chunki o'zim ham hayolingizga kelmagan, ha? Yo'q, oldin biz boshqa bir odam bilan duet bo'lganmiz, lekin ko'p bo'lmasdan ayrilganmiz. O'zim yakkaxon ijod ayrilganmiz deb ajralganmiz. Ha, ular o'zini ijodi bilan, men o'zim ijodim bilan bo'lib ketganman. Keyin shu bilan duet bo'lish hayolimga ham kelmagan, chunki o'zim ashula aytib o'rganib qolganman, sahnada erkin o'zimni tutib, sherik bilan bir anov bo'lamasin deb bir-birimizga qarab, keyin duet bo'lish men uchun juda ham yengillik bo'ldi. Endi muxlislarimizda ham shunday savol tug'ilishi tabiiy. Chunki baribir hammani o'zini shaxsiy hayoti ham bor-da. Turmush o'rtoq degan narsa bo'ladi, baribir narsa demayman, hurmatli insonlarimiz bor. Shunaqa o'zimizga o'sha haqiqiy hayotda yo'ldosh bo'ladigan. Ular qanday qabul qilishdi? Mana Kamron, sizni qanday qabul qilishdi? Marhamat. Meni albatta uydagilar juda ham san'atga qiziqishadi va kasbimni, ishimni hurmat qilishadi. Har bir hayotimda kasbim orqali bo'layotgan nima deydi ishlarda to'g'ri qabul qilishadi. Va turmush o'rtog'im ham juda ham bir oqila ayol. To'g'ri qabul qiladi bu narsani. Qoyil, chunki bir xil paytlarda oqila ayollar ham bu narsaga ko'ngilsi kelmaydi. Endi to'g'ri bo'lib turadi. Baribir endi bo'ladi, lekin
bunday olganda bizga muxlis u. Kuzatib turadi kliplarimizni, chiqishlarimizni. Hozir mana yuqorida ijro etilgan Sevdik qo'shig'iga muxlis bo'lib qoldi. Haqiqatdan menga aytganmisiz, men aytdim, ha, senga aytganman. Endi qo'shiqni har bitta inson o'zini hayotiga ko'chirma qiladi-yu. Har bitta ko'chirma qiladi. Bu ham albatta kelinimizni siz tasavvur qilib keyin aytasiz. O'shaning uchun yurakdan chiqqan kumush sizchi? Endi bizlarning ham yaqinlarimiz yaxshi qabul qilishdi, turmush o'rtog'ingizchi duo berishdi, turmush o'rtog'im o'rganib ketganlar. Yaxshi qabul qildilar, asosiysi ishonadilar dedi. Sadoqatli oilada san'atni tushunishadi. To'g'rimi? O'zimizga to'g'ri bo'lsak bo'ldi-ku. To'ppa-to'g'ri. Biz muxlislarimiz bilan birgalikda, mana Sayyoraxon Mahmudova bilan birgalikda sizlarni duo qilamiz. Chunki bilasizmi, farishtalar omin derkanda. Shuning uchun ham aytadi, yaqinlaringga, hatto sen tanimagan insonlarga ham yaxshi niyatingni, duoingni aytgan deydi. Iloyim, albatta shuncha mehnat qilyapsizlar, uydagilaringiz shuncha ishonib, sizlarni mana shu duetlaringizga ham ko'nishibdi. Buni Xudo xolasa iloyim rohatlarini ko'ringlar. Bizda yana bir muxlisimiz kutib turishgan ekan. Ularning menimcha mendan ham savollari ko'p. Marhamat, eshitamiz. Alo, assalomu alaykum. Siz kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat. Assalomu alaykum. Marhamat. Kirib kelgan yangi yillar bilan tabriklayman o'g'lim mehmonlardan. Avvalambor Rahmat. Marhamat. birinchi savol, ilk qo'shingiz nima deb nomlangan? Ikkinchi savol, tanqidga munosabatingiz, kayfiyatingiz ko'tarilish uchun nimalar qilasiz? Salomat bo'ling. Bizni tinglayotganingizdan xursandmiz. Savollar uchun alohida rahmatlarimiz. Endi akam aytmadilar, duetdosh bo'lib aytgan birinchi qo'shiqlaringiz dedilarmi yoki menimcha o'zi ijodda menimcha ijoddagi ilk qo'shig'ingiz, to'g'rimi? San'atdagi ilk qo'shig'ingiz. Endi kumush boshlab berasiz endi savol. Mana birinchi qo'shig'im shu 11-12 yoshimda aytgan qo'shig'im bo'ladi. Bog'laring bor, gullar asal, suvlar oqar, Tangrim suyib bergan husning, buncha go'zal, shu chamaning g'unchasiman, ishonganing erdasiman, yurtim iqboling maqtagan, jajjigina erkasiman, yurtim iqboling maqtagan, jajjigina erkasiman. Shu voshidan birinchi qo'shiq. Salomat bo'ling. Demak, o'sha 11-12 yoshlarda aytganmisiz? Demak, bu kelajak tongi shunaqa dasturlar bo'lar-edi, o'shalarda berilgan ertalabdan tongda. Hozir ham mashhur. Faqatgina kumushimiz kamtarlarda. Qarang, 11-12 yoshda o'zining mualliflik qo'shiqlari bilan chiqish bu hammaga emas. Iloyim davom etaversin. Bardavom bo'lsin. Kamron, sizdachi? Bizda nima uchun Bobur akamni o'sha mehrlari, e'tiborlari tushib qoldi sizga? Bejizga emas. Ha, u ustoz ham Botir Zokirga yaxshi ko'rar ekanlar. Tashqi ko'rinishing ham o'xshab ketadi. O'zim ham ustoz kumirlarimman. Haqiqatda endi o'zim ijod qilgan vaqtimda mualliflik qo'shiqlarim bo'lmagan, lekin ustozlarning shu retro qo'shiqlarini juda ham yaxshi ko'rardim. Ayniqsa ustozimiz Botir Zokir. To'g'ri, bilasizmi, sizni ko'rdim bugun. Xudo xolasa Botir Zokir qo'shiqlaridan xirgoyi qildim. Albatta. Kim chiroyli qo'shiqlarni o'sha sahnada orkestr bilan ijro qilganda ustozga yoqqan ekanlar. Ham ko'rinishing, bilasanmi, sen omading qayerda edi? Sen omading ko'rinishingda dedilar-da ustoz. Shu ko'rinishing ham yoqdi, ovozing ham o'zingga yarashgan bir chiroyli edi. Hatto sochlaringiz ham ko'rinishingiz rostdan ham o'xshaydi. Bizni muallif birinchi qo'shig'imiz, endi avval ustozlarning qo'shiqlarini ijro qilganmiz. Endi Kamron Kumush duetining ilk qo'shig'i quyida ijro etamiz. Yo'q, bu keyingi qo'shiqlarimiz. Hozir finalga olib qo'yganmiz uni. Oxirida Shabada deb nomlanadi. YouTube ijtimoiy tarmoqlariga kirib Kamron Kumush Shabada deb nima deydi, izlasangiz ham chiqib keladi, bemalol eshitishingiz mumkin. Yaxshi. Bilasizmi, baribir odam o'zini ichki xohish bo'ldi, menimcha muxlislarda ham. Yo o'zingizni qo'shig'ingizdan bir xirgoyi qilib bering. Siz o'zingiz ovozingizni ham eshitgim kelyapti-da. Yoki Botir Zokirovdan qisqagina bir parcha, ha? Mayli. Marhamat. Barnolar ichra barnorano, gulmisan gul yormisan, gulmisan gul yormisan,
oshiqqa dildormisan, hamma gullardan alorano, hamma gullardan alorano, rano. Ne yigitlar shaydorano, bir kulib kalovlatding, qalbimni olovlatding, rano. Hamma gullardan alorano, hamma gullardan alorano, rano. Salomat bo'ling. Kumush davom ettirmaysizmi? Ay Kumush kimnikidandir? Bir siz ham ustozlarimizni bir qo'shiqlaridan keling, davom ettiring. Mana shu parda, ha? O'zimiznikini aytib qolaylik. Bilmasam, endi ularni ham eslash bir boshqachada, iloyim ularni ham ustozlarimizdan. Nasiba Abdullayevani bir qo'shiqlari bor. Seni Majnun hajringda to'g'onaman, Layli misol vaslingda devonaman. O'zim bir bor qo'lingdan tutmay turib, yillar o'psa yuzingdan qizg'onaman. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Biz rejissyorimizga ham ma'qul tushdi. Menimcha dastur so'ngida aytasizmi Sayyoraxon, bolalarimizni? Menimcha yuqori ball qo'ydilar. Ular o'zi aytmasalarda ularning tabassumlaridan va ma'zur bo'layotgan yoki yoqmayotganini bilish mumkin. Shunday ko'zlariga qarab bilib qo'yamiz. To'ppa to'g'ri deyaptilar. Chunki o'zlari ham sekin o'ynab ketadilarda yoqqan qo'shiqlariga. Azizlar, mana siz kutgan uchrashuv loyihasi juda ham bir avjiga chiqyapti desak bo'ladi. Hozir ularning umr qo'shiqlari hozir jaranglash oldida turibdi. Biz hozir Kamron va Kumushdan shu umr qo'shig'ini bir tarix kinasi. Chunki har bir qo'shiqning yaralishi hali u to'g'ri bir katta vaqt bo'lmagandir, ko'p vaqt o'tmagan, lekin baribir uning yaralish tarixi bo'ladi-da. Shu haqida bir qisqagina gapirib, xirgoyi qilib, keyin u qo'shiqni bersak. Maylimi? Marhamat. Albatta har bir insonni yosh ulg'aygan sari o'sha hayotdagi kechgan qiyinchiliklari, sinovlari, uni yoshlar aytyapti. Endi toplanadi. O'sha qiyinchiliklarda, sinovlarda toplanadi-da. Bizning umr qo'shig'imiz ham endi ustozning shunaqa she'rni ajoyib yozganlar, har bir insonni boshidan o'tgan kechinmalar bu qo'shiqda mujassam bo'lgan, lekin uni ohangi bir insonga juda ham yoqimli, o'sha davrlarni, o'tgan voqealarni bir eslatadigan, hayotda bo'ladigan real voqealarni eslatadigan bir ajoyib tarona bo'lgan. Endi gap isboti bilan eshitamiz. Marhamat. Xirgoyi eshitamizmi? Xirgoyi qilamiz. Xirgoyi. Birov kuldiradi, birov yig'latar, birov uxlatadi, birov uyg'otar. Yiqila yiqila inson oyoqqa turar. Demak, birgalikda umr qo'shig'ini aytamiz. Bu tushundim, chin ma'nodagi insondagi kechinmalar, o'sha insonning umrining fasllari bo'ladi-yu, shu har faslda tug'iladigan tug'yonlar haqida azizlar. Ilohim hammamizga o'zi bergan umr bir uzoq bo'lsin, sermazmun bo'lsin. Biz faqat baxtdan masrur bo'lib, mana shu tug'yonlarni kuylarga solib yuraylik. Demak, Kamron va Kumush ijrosida umr qo'shig'i. Bitadi dard o'tishlar, bahorlar kelar yana.
Yolg'ondir yolg'on bitti ko'cha. Birov kuldiradi, birov yig'latar, birov uxlatadi, birov uyg'otar. Yiqila yiqila inson oyoqqa turar. Birov kuldiradi, birov yig'latar, birov uxlatadi, birov uyg'otar. Yiqila yiqila inson oyoqqa turar. Ajoyib taronani birgalikda tingladik. San'atni kuchi bir boshqachada, u mo'jiza, insonga kayfiyat beradi. Shuning uchun ham dam olgingiz kelsa, hordiq olgingiz kelsa, albatta qo'shiqqa hamroh bo'lasiz azizlar. Bugun Kamron va Kumush siz kutgan uchrashuv loyihasining aziz mehmoni bo'lib turibdilar. To'g'risi Kumush bilan avvalam suhbat qilganman, ularning san'atini o'sha kashf qilganmiz, lekin bugun men uchun Kamronning ijrosi, Kamronning ovozi yangilik bo'ldi. Muxlislarimiz uchun ham. Ayniqsa bilasizmi, ustozlarni nima uchun qo'shiqlarni ayttirib ko'raman? Ustozlarning qo'shig'idan ovoz imkoniyatlarini bilsa bo'ladi. Chunki avj pardalarini hamma ham ola olmaydi. Chunki o'zingizni mualliflik qo'shig'ingizni siz o'zingizni ovozingizga moslashtirasiz. Shuning uchun ham ba'zan mualliflik qo'shiqlari ko'p bo'lsa-da, o'sha imtihon uchun deydi-ku. Imtihon uchun va men yana ham muxlislarga sizlarning san'atlaringizni ko'rsatish uchun ham mana shu xirgoyilarni so'rayman. Bu faqat albatta yaxshilik azizlar. Bugungi mehmonlarimizni biz to'g'ri tanlagan ekanmiz va bundan keyin ham ularning ijodlarini kuzatib boramiz. Bir muxlisimiz savollari qoldi, tanqidga munosabatingiz deb. Endi faqatgina tez javob beramiz. Vaqtimiz kam qolyapti. Chunki qachon bilasizmi, suhbat qiziq bo'lsa vaqt ketib qoladi-da, tez o'tib ketadi. Hatto vaqt o'tib ketdi. Endi tanqid bu kelajak mevasi degan bir naql bor. Ijtimoiy tarmoqlarda o'sha kichik roliklarimizni, syomkalarimizni joylashtirganmiz. Albatta 5 qo'l barobar emas. Kimdir yaxshi ko'radi, kimdir yomon ko'radi va hammaga bir xildek bo'la olmaysiz. Hamma o'zini dunyoqarashi bilan qabul qiladi bu narsani. Endi tanqidga biz tayyormiz. Biz tayyormiz tanqidga. Kayfiyatingizga ta'sir qilmaydimi? Bugun mana shu hozir internet zamonidamiz. Endi baribir beixtiyor kommentariy o'sha yozuvlarni o'qiysiz. Endi ta'sir qilgan bo'ladimi? ham bo'lgan. Lekin oxirgi payt umuman ahamiyat bermayapmiz. Boshida Kumushxon ko'proq ta'sir qildi. Keyin men aytdim, ustozlar aytdilar. Faqat ijod siz e'tibor bermang. Bundan energiya olish kerak. Xursand bo'lish kerak. Qarang, mevali daraxtga tosh otishadi. Demak, sizni mehnatingiz ko'rinyaptiki, kimdir vaqti ketib o'sha yozyapti-da xabarlarni, to'g'rimi? Yaxshimi, yomonmi? Lekin muxlislar ham har xil bo'ladi. Bir xil o'sha yomon narsani yozib ham shu mazza qilsa kerak. Mayli, ular mazza qilishsin, sizlar unga qo'yib beringlar. Omon bo'linglar, nega tekrar omon bo'linglar. Lekin bilasizmi, har doim ham ular o'stiradi insonni. Albatta. Sizga ilhom beradi, sizga kuch beradi. Yana muxlisimiz aytdilar, kayfiyatni ko'tarish uchun nimalar bilan shug'ullanasizlar dedi. Endi bunday olib qaraganda hobbi desa ham bo'ladi. San'atdan tashqari ham odamni yoqimli mashg'uloti bo'ladi-yu. Akamlar? Men naushnikda ashula eshitaman. Kayfiyatni ko'tarish uchun. Kayfiyatni ko'tarish uchun. Men siqilgan vaqtlarim ovqat tayyorlashni yaxshi ko'raman. Juda ham shu maza qilib, nima dedi, ham Kumushxon aytganlaridek chiroyli o'zimga yoqqan taronani qo'yib maza qilib, o'zim xohlagan ovqatni qilib, nima deydi, bir mehr bilan hammaning anaqa siqilganlaringiz chiqib ketadi-da, o'sha ovqatga qo'shilib borib. Bo'ldi. O'zingiz qarzor bo'lib qolyapsiz. Sayroxon Mahmudova aytadi, bu noyob xislat-ku. Chunki bilasizmi, baribir oila davrasida, dam olish kunlarida biz erkaklarimiz bizga kayfiyat berib, qo'l bola oshlar, qo'l bola bir taomlar qilsa, albatta yoqmaydimi? Hozir kamyob lekin bu narsa. Chunki nima deydi, restoranlarimiz juda ham ko'payib ketgan, erkaklarimiz ko'p nima qilmaydi. Lekin bilasizmi, mana shu narsalar, mana shu qadriyatlarimiz oilani hamjihat qiladi. To'g'rimi? Voy, dadam bugun, voy, dadam ovqat qilyaptilar deb bolalarning o'ziga siz kayfiyat berasiz. Shuning uchun ham kelinim sizga ruxsat beribdilar.
chunki ular rostdan ham baxtli ayol ekanlar. Chunki har kim ham o'sha oshxonaga yaqinlashmaydi. Qalbi beg'ubor insonlar, qalbi beg'ubor yigitlarimiz o'sha o'zini oshxonada ham bir san'atlarni ko'rsatishga keladi. Bu ham bir san'at deydi. Mana ikkita narsangizni kashf qildik bugun. Endi baribir osh qilib berasiz endi. Albatta. Mayli, Qashqadaryocha bo'lsa ham deydi-yu. Qashqadaryo taomlari ham zo'r. Hobbingiz nima, Kumushxon? Hobbimmi? Men aytsam hozir hayron qolishingiz mumkin. Ana qolaylik. Xazaysenli narsalarga qiziqaman. Xo'jalik narsalari. Ha, xo'jalik narsalariga qiziqaman. Demak, buzganlar tuzatasizmi? Yo'q. Ha. Men gazlarni yuvib yuraman, kafelarni ko'pirtirib, anti-stress deydi-yu, shunaqa narsalar qilib yurish yaxshi ko'raman. Yaxshi. Tozalash. Tozalash ishlari ekan, nima ekan deb. Bu vazifangiz hisobda. Yo'q, men kayfiyatim yo'q payt shunaqa ham qilaman-da. Qulog'ini To'g'ri, chalg'iydi-da inson. Ha, o'ynab, sho'x ashula qo'yib, mana shunaqa ishlarni qilib yurish yaxshi ko'raman. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Fasllarning farqi yo'qmi sizlarga? Yo'q, Menga bor. hamma faslda o'zini. Demak, sizda ancha narsa bor ekan. Kamroq. Ana ob-havoga ham moslashib qolaman ba'zida. Ob-havo xafa bo'lgan vaqtda men ham boshlarim og'rib, qanaqadir bir kayfiyatsiz. Quyosh chiqqanda, bahor kelganda-chi? Maza qilaman. Yashillik, bir nima deydi. Haqiqatda bahor inson kayfiyatini ko'taradi-yu. Men bilasizmi, sizdan nima kutyapman? Demak, hali she'r ham yozasiz. Kamron, sizda bo'ladi shunaqasi, shunaqa hali darajaga yetasiz. Shunday birinchi ohang keladida, unga she'rlar bastalay boshlaysiz. Chunki bo'ladida shunaqa insonlar sig'may ketadi. Keyin beixtiyor boru, keyin o'sha o'ziga, ovoziga nima tushishini bilib she'rlar ham yozib ketasiz. Ajab emas. Ajab emas. Kelajakda bo'lsa. Qachon yolg'on gapirasiz? Men yolg'on gapiraman, faqat yaxshilikka. Yaxshilikka. Kumush sizchi? Yo'q, men yolg'ondan qo'rqaman. Qo'rqasizmi? Qo'rqaman. Yana nimadan qo'rqasiz, Kamron? Men shu nima deyman, eng o'zizga yaqin olgan insoningiz bo'ladi-yu. Ishonib, boringizda sirlaringizni aytib, o'sha inson xiyonat qilganda u yuragingizda bir boshqacha to'yon bo'ladi, vulqon bo'ladi. Uni hech kimga ayta olmaysiz hamda. Undan kutmagan odamingizdan shunaqa bir nima deydi, gaplar anaqada bo'lganda sizga nisbatan shu narsadan qo'rqaman va ham yuragimdan dosh bermayman bunaqa narsalarga, to'g'risi. Yaqin olamanda, chunki insonlar. Bizga ajratilgan vaqt nihoyalab bormoqda. Hozir 1,5 daqiqadan keyin Shabada qo'shig'imiz efirga uzatiladi. Shabada qo'shig'ini shu oxiriga olib qo'ydik dedingiz-da. Siz bekorga emas. Nega uncha bu Shabada qo'shig'iga mehr qo'ydingiz? Uni oxiriga oldingiz? Endi bu bizning birinchi mualliflik qo'shig'imiz. Ham ijtimoiy tarmoqlarda ham joylashtirganmiz, yaxshigina prosmotrlarga sabab bo'lgan. Endi kimdirlar eshitgan, kimdir hali raqsbob ham kayfiyat bilan nima deydi, efirni ham mana juda ham bir yuqori qismi bo'lib va finalga yaqin jarayonda bo'ladi-yu. Shabadan ham shu joyga olib qo'ydik. O'sha yuqori qismda tugasin degan maqsadda. Demak, hozir shamol bo'lar ekan. Albatta. Shabada. Demak, keling qisqagina xirgoyi, keyin Shabada qo'shig'i efirda jaranglaydi. Azizlar, shuning bilan siz kutgan uchrashuv loyihasiga yakun yasaymiz. Hozir Kamron va Kumush hozir Shabada qo'shig'idan xirgoyi qilib, shu qo'shig'i bilan sizlar bilan xayrlashadilar. Lekin biz sizlar bilan hozircha deb qolamiz. Bu hali sizlarning birgalikda duetdosh bo'lib boshlagan ijodlaringiz bo'lsa va keyingi dasturlarda mana shu ijodning qanday ketayotganligi haqida sizlar bilan suhbatlashamiz, to'g'rimi? Yangi qo'shiqlarni olib kelasizlar. Demak, Shabada qo'shig'ini xirgoyisi va qisqagina keyin qo'shiqni o'zini birgalikda tinglaymiz. Bizni tinglaganlaringiz uchun rahmat. Marhamat. Shabadada da shabadada shabadada da shabadada shabadada da shabadada shabadada da shabadada. Azizlar, bugungi muloqotimiz juda ham yaxshi o'tdi. Azizlar, buning uchun Kamronga, Kumushga katta rahmat aytamiz. Sizlarga yoqdimi? Albatta, juda ham bir maza qildik. Haqiqatda kun qanaqa boshlansa shunaqa davom etadi edi va davomli bo'lsin. Kayfiyat hammada shunaqa a'lo bo'lsin. Sizga ham juda ham katta rahmat. Bizga bir boshqacha motivatsiya, emotsiya berdingiz. Salomat bo'ling. Ochilmagan qirralarimiz ochildi bugun. Haqiqatda sizga kattakon rahmat. Rostdan, menga juda ham ko'rsatuv ko'rsatuv o'zi qiziq o'tsa, yaxshi o'tsa, tez tugab qoladi-yu. Xuddi shunaqa bo'ldi hozir. Tez tugab qoldi-da. Hozir lekin juda ham chiroyli suhbat bo'ldi.
bo'ldi. Rahmat sizlarga e'tibor uchun. Salomat Taklif uchun bo'linglar. rahmat. Rostdan ham men juda ham maza qildim. Xursand bo'ldim. Mana shunday yangi ovozlarni, yangi duetdoshlarni Yoshlar radio kanali muxlislari uchun ham kashf qilganimizga biz nima deymiz? Ko'pni duosi ko'l bo'ladi deydi-yu. Biz bugun Kamron bilan Kumushga omad yor bo'lsin deymiz iloyim. Shunaqa mashhur bo'lib ketinglar. Shunaqa mashhur o'sha paytda ham borku kibrga berilmasdan Zulfiya opa biz albatta yoshlarga boramiz. Xohlasa shu davrlar nasib qilsin iloyim. Hozir ham yomon emaslar. Omad yor bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'linglar. Baraka topinglar. Rahmat. Zo'r bo'ldi.